o'zini chiqonamiz. Ularni mana yuqori qanday toshgan edi. Bunaqa nima chiqadi? Xullas. Rabochiy stol. Obyektli balli. Hop. Endi tanishina. Olti obyektlar bor. Kerak emas. 11 obyektim bor. Shularni oz chers ikkita connect yordamida parollarni yaratish. Masalan, parolni qana o'zgartiramiz degan joyda, mana. Hozir buni primer kursi bo'ladi, mana laboratoriyamiz chiqmasi. Oh, qaysi kod. Deyardik. Hozirgi vaqt sekund ketdi. Hammasi joyida. X. Так. Endi воспроизведение курса были, да? Ну, долгая история, он сам уже для кинги дашь для курса там. И лабора... ну, нас настройка с компьютером еще. Bitta networkni tarmog'ini iPad orqali ko'rsatib beradi. O'z qaysini qada o'tirganini, iPad orqali o'tirganini. Oldin ham bu haqda video chiqargandim. To'liqroq. Hop, sistema. Bizga zbros qorsiga ham bo'ladi shu yerda o'zidan. Zbros emas, endi reboot. Loglan o'tsa bo'ladi. Start now reboot qilsa bo'ladi. Zbros qilamiz ekan. Xo'p, user management ga kirib, qurilmani nimasini o'zgartiramiz. Parolni o'zgartiramiz. Xo'p, admin, admindan kirib, stare admin parolni yozamiz birinchi. Shu 5. Bitta yangi parol yozamiz. Дели. Окей. Окей. Узгарда, саксофон. Боша на кассе ел. Сейчас я джой крыш за шартанас. Сторож. Сторож хакадаян. Слышки койеб. Ну, на хорса болят. События. Кейн дарс для дохода. Это пора для джона хват. Салам, коллеги.